Zamon chegaralarini bosib o'tgan me'moriy obidalar yurt, uni bunyod etgan xalq tarixidan so'z ochadi. Ular sinoatga boy moziy, pastu baland yo'llar, oq u qora kunlarning tilsiz guvohlaridir. Shuningdek, yurtimizda yana shunday inshootlar ham borki, ularning tamal toshi yaqin yillarda qo'yilgan. Qadimiylik siyohi ufurib turgan obidalar shonli o'tmishimiz mahsuli, bugungi hayratimiz sababchisi. Zamonaviylik siyrati yog'rilgan inshootlarimizda esa bugungi holatimiz, ertangi kunga ishonchimiz namoyon. Ko'rsatuvimizda ana shunday imoratlardan biri haqida hikoya qilamiz. Asrlar mobaynida o'zbek sirki ommaviy maydon tomoshalari sifatida rivojlanib kelgan, xalqning e'tiborini tortgan hamda hayratini oshirgan. Bayram sayillari, bozor maydonlarida dorbozlar, hayvon o'rgatuvchilar, nayrangbozlar, yog'och oyoq kabi an'anaviy sirk yo'nalishlarida tomoshalar uyushtirilgan. Uzoq yillar mobaynida odamlar gavjum joylardagina qo'yiladigan sirk tomoshalari 1920-yildan rivojlanish sari bir pog'ona yuqorilaydi. Ya'ni shu yili Toshkent davlat sirki ish boshlaydi. Asosiy sirk binosi 1915-yilda sirk arbobi Yupatov tashabbusi bilan qurilgan. Bu binoni devori toshdan bo'lgan, hamda usti yog'och konstruksiyali gumbaz bilan yopilgan bo'lgan. 1920-yilda ushbu bino birinchi davlat sirki deb tan olingan, nom berilgan, hamda 1942-yilda O'zbek milliy sirk guruhi tashkil topgan. Va 1966-yilgi zilziladan keyin bu bino buzib tashlangan. 1966-75-yillar davomida Toshkentda sirk Shapito faoliyat yuritgan. Bu ko'chma binoga o'xshash bo'lib, usti mato bilan yopilgan o'ziga xos konstruksiyadan iborat ko'chma bino bo'lgan. O'sha davrlarda yarim professional sirk tashkil etilib, Karim Zaripov tomonidan iqtidorlilar saralab olingan va Toshkent davlat sayyor sirk truppasi tuzilgan. Bundan tashqari, Toshkentboy Egamberdiyevning dorbozlar guruhi ham o'zbek sirki rivojiga o'z hissasini qo'shgan. Sirk tarixi haqida gapirar ekanmiz, Zaripovlar sulolasiga alohida to'xtal.
Boshlasak, masalan, sirk degan so'zi ham hali O'zbekistonda paydo bo'lmagan paytlar. Masxarabozlar, mana shu askiyachilar yurgan paytlarda ularni kollektivlarida, endi guruhlarda, masalan, akrobatlar, dorbozlar, mana bu jonglyorlar yurishgan yonlarida. O'shalarni orasida masalan, meni ham dodam O'zbekiston xalq artisti, mehnat qahramoni Karim Zaripov ham katta bo'lganlar. 5 yoshlarda o'sha mahallada bolalar bilan o'ynab, boshqa mahallaga o'tib ketgan ekanlar. Shu bilan yo'qolganlar. Masxarabozlarni guruhiga tushib qolganlar. O'sha masxarabozlarni bitta guruhi endi o'sha paytda juda ham taniqli insonlardan Jumabay Surnoychi degan kishi bo'lganlar. O'shalarning qo'lida ko'p tarbiya olganlar, ko'p mana shu harakatlarni o'rganganlar hamda mana shu masxarabozlik chiqishlarini o'rganganlar. Lekin ulardan keyin O'zbekistonda aka-ukalar Rahmonovlar bo'lgan. O'sha Rahmonovlar otga juda ham qiziqishgan. Shularning oilasiga ham meni dodam tushgan ekanlar. Ulardan ozgina o'sha chavandozlik mahoratlarini, chavandozlik harakatlarini o'rganganlar. U o'z faoliyati davomida an'anaviy xalq sirkining qiziqchilik, chavandozlik janrlarini rivojlantirdi. Sirkni zamonaviy gumbaz osti maydoniga mosladi va yangi sirk san'atiga asos soldi. 20-yillarda sirk qiziqchiligi va klounada, 30-yillarda esa ot o'yin va chavandozlik san'atini birlashtirib yangi tomosha turini yaratdi. Barcha ishlarga o'z o'g'il qizlari va boshqa yoshlarni jalb etgan. ...1918-yilda o'zlarini shaxsiy sirklarini tashkil etganlar. O'sha shaxsiy sirklarda bu endi o'sha paytda birinchi professional sirk darajasida professional sirk paydo bo'ldi. Nima uchun professional deymiz? U paytda masalan, manej degan narsalar bo'lmagan, shapito degan narsalar bo'lmagan. Chadir mana shunaqa narsalarni o'rab, atrofini o'rab materiallar bilan i o'sha qamishdan, somondan yasalgan o'rindiqlarni solishgan. Mana mashu sirk deb hisoblanardi. Bu sirkka butun viloyatlardan, O'zbekistonning viloyatlaridan taniqli aktyorlarni, artistlarni jalb etganlar, taklif etganlar. 1924-yilda Sharq yulduzi degan sirk paydo bo'ldi. O'ta akrobatlar ham, jonglyorlar ham, dorbozlar ham ishlagan, lekin asosiy otlar. Otlar chiqqan. 1932-yilda mana mana shu joy, mana shu hozir estrada sirk deyapmiz, mana shu joyni, mana shu maktabni shu dodam qurganlar. Ko'chadan bolalarni olib, masjidga jalb etib, masjidga olib kelib, o'zlari kiyintirib, o'zlari ilm berib ularga, o'zlari otali qilib, keyinchalik tomoshabinlarga mashhur aktyor, mashhur artist qilib ko'rsatgan. Shu qatorida o'zlarini bolalarini ham bu yoqqa olib kelib, bu yerda o'qitganlar. O'g'illarini hamda qizlarini. Men 30 yildan beri shu sohaga o'zim mehnatimni solganman. Men ham chavandoz bo'lib ishlab kelganman hamda ikkinchi nomerim akrobati na roliklarda. Rolikda akrobatik elementlarni bajarganman. Bradvi turgan joyda o'sha yerda Pirvomayskaya degan ko'cha bo'lardi. O'sha yerda ham shapitoga o'xshagan sirk turardi. Деревянный бабина и ustidan mana bunaqa nima shapito brezentdan qilingan shapito. Tomoshadan oldin ko'chadan ketayotganingizda hamma so'rardi-da, bilet bormi, bilet bormi deb. A bo'lmasam kichkina joy, bunda o'ylasangiz, endi daje minta odamga ham bormasdi o'sha joy. Lekin baribir ham odam doimo o'sha yerda gavjo bo'lgan-da. O'sha paytda ham ona-otalarim ishlagan paytda, masalan, bir marta emas, 5 mahal predstavleniye qo'yishardi. Tasavvur qiling, odam ko'pligidan shu hamma kiramiz deb, hamma ko'ramiz deb o'sha tomoshalarni
sonini ham ko'paytirishadi. Yillar o'tib, sayyor ravishda turli tomoshalar bilan xalqning mehrini qozongan Toshkent sirki uchun bino qurilishi rejalashtirildi. 1975 yili Xadra maydonida 2597 o'rinli yangi Toshkent sirki binosi qurib bitkazildi. yilning 1-fevralida esa Toshkent davlat sirkining yangi bino eshiklari birinchi marta ochildi. Bu katta binoning loyihasi bir necha arxitektorlar tomonidan ishlab chiqilgan. O'zbek davlat sirki 1976-yilda mana shu ko'rib turgan maydonda qurilgan. Bu yerda binodan oldin bir qavatli kichkina uylar bo'lgan. Tor ko'chalar bo'lgan. Xadrani atrofida bunday mana shu binoni oldidan trolleybuslar shaharga o'tadi. Avtobuslar o'tadi. Bu yerda kichik-kichik juda ham xarob bo'lgan uylar bo'lgan. Tepalikda bo'lgan. Ana shu tepalikni olib tashlab, odamlar bu yerdan ko'chib ketishi va uy olib chiqib ketish hisobiga bu yerga 76-yilda yangi sirk binosini poydevori qurilib 76-yilda topshirilgan. O'sha paytda buni birinchi direktori Musabek Iskandar Eminich deb tayinlangan. Ular 5-6 yil shu yerga rahbarlik qilganlar. Sirk binosi ikki qismdan iborat bo'lib, bular tomosha zali hamda uning atrofida joylashgan vestibyul, foye, garderob, bufetlar va xizmat xonalaridir. Shuningdek, foye ikki xil balandlikda qurilgan. Yuqoridagisi 7 metrli halqa konsol yordamida to'la aylana hosil qilib, katta bufet bilan birlashtirilgan. Foye interyerlari sirk san'ati mavzuiga oid yorqin nur taratuvchi rangli vitraj bezaklar yordamida vazmin oqish tus ko'rinishiga ega. Foye, zalga kiriladigan yo'lakchalar va eshiklar milliy an'anaviy ganch o'ymakorligida ishlangan. Ushbu ko'rib turganimizdek 75-yilda qurilgan sirk binosi xalqasimon ramkali konstruksiyaga ega. Bunday konstruksiya bilan katta binoni ko'tarib turuvchi ustunlardan xalos qilish mumkin. Demak, binoda, sirk binosida manej qismida ham, foye qismida ham o'sha kuch ko'taruvchi ustunlardan xalos bo'lib, qandaydir fazoviy bo'shliqqa ega bo'lingan. Fazoviy bo'shliq yaratish imkoni yaratilgan. Birinchi qavatda eshiklar qayerda joylashgan bo'lsa, ikkinchi qavat kirish eshiklari ham o'sha eshiklar tepasida joylashgan. Birinchi qavat bilan ikkinchi qavatni tantanavor keng zinapoya birlashtirib turadi. Marmardan ishlangan zinapoya. Bunda birinchi qavatni foliya ham, demak, bu yerdagi zinapoyalar ham marmardan ishlangan bo'lib, ikkinchi qavatni poli parketdan ishlangan. Hamda kirish eshiklari tepasiga mozaika ko'rinishidagi kompozitsiyalar ishlangan. Kirish eshiklarining hammasi yog'ochdan o'ymakor qilib ishlangan. Orqa tomonda xizmat xonalari hamda ma'muriy xonalarni o'z ichiga oluvchi bino joylashgan. Bu binoga o'sha kirish eshigi bilan bir o'qda joylashgan orqa tomondagi trenirovka maneji orqali o'tiladi. Foyedan, demak, ikkinchi qavat foyesidan o'tish yo'lakchasi orqali birlashtirilgan.
xizmat ko'rsatish xonalarida o'sha grimyorni, artistlarni grimyornisi joylashgan hamda ma'muriy xonalar bo'lib, bu xonalar bitta hovli, kichkina hovliga ega. Bu hovli atrofida o'sha sirk uchun hayvonlar saqlanadigan xonalar bor. Tomoshalar shunday edi, har kuni ish kuni, dushanba kuni dam olish kuni edi. Lekin o'zbek artistlar qayerda bo'lmasin, bular hammasi zallar to'lib ketgan, biletlar sotilib tamom bo'lgan, yo'q, ko'chalarda sotilardi bu biletlar. Har bir shaharda yoki bo'lmasa stansiyaga qayerga yetib bormasin, o'zbek artistlarni muzika orkestrimdan kutib oladigan bo'ldilar. 2000-yillarga kelganda O'zbekistonning 10 yilligi degan gap ketdi. Bu mustaqillik boshlandi. O'sha mustaqillik paytida qanday nomer tayyorlash kerak degandi. Men aytdimki, hayvon teatrini ochamiz degan gap ketdi. Buni ham ma'qullashdi, chunki o'zbek sirkida hali bu bunaqangi teatrlar yo'q edi. O'sha teatrlar bir 46 cha hayvonlarni o'rgatib, manejga chiqarib o'ynatildi. Bu sirk butun O'zbekistonni aylanib chiqdi. 2,5 yildan ortiq Xonoboddan yoki Kongraddan boshlab Xonobod shahrigacha yetib borildi. Hamma yerda guldak kartaklar bilan kutib oldi. Keyin kuzatish masalasida ko'chalarda chiqib, yana qachon kelarkan mana shu sirklar degan niyatda bolalar hammasi xursand bo'ldi. Binoning tashqi ko'rinishi va foyesini bezashda O'zbekiston xalq rassomi Mahmud Usmonov va shogirdlarining mehnati singan. Qurilish davomida nafaqat sirk binosi, balki uning atrofida xiyobon ham barpo etilgan. Ana shu sirk binosi qurilish bahonasida Hadrat maydoni go'zallashgan. Ko'chalar chiroyli bo'lgan, daraxtlar ekilgan, gulzor bo'lgan. Bu fontan ishga tushgan. Tomosha asosan bu yerda dorbozlar bo'lgan, undan keyin chavondozlar guruhi bo'lgan, akrobatlar guruhi bo'lgan, bir qancha yo'nalishlarda bular davom etib kelgan. Yurtimiz mustaqillikka erishgandan so'ng 1991 yilda O'zbek davlat sirki birlashmasi tashkil etildi. Shu vaqtdan boshlab sirk mustaqil tashkilotga aylandi. Shu munosabat bilan Toshkent davlat sirki binosida ham qator o'zgarishlar bo'lib o'tdi. 1997-1999 yillarda Toshkent davlat sirki qayta rekonstruksiya qilindi. Binoning tashqi va ichki ko'rinishiga kiritilgan o'zgartirishlar uning atrofidagi manzaraga moslashtirildi. Sirk atrofida shahar aholisi va tomoshabinlarning ko'ngilli dam olishlari uchun attraksionlar, favvoralar qurildi. Sirk binosi ishga tushganidan buyon unda ko'p mamlakatlardan kelgan sirk artistlari o'z tomoshalarini namoyish etib kelmoqda. Bu hashamatli saroyda bir vaqtning o'zida 2650 kishi tomosha ko'rishi mumkin. Ko'proq oilalilar chiqadi bu yerda. Hamidovlar orasida er-xotin, yana 3-4 klassda o'qiydigan o'g'li ham bor. O'g'li ham ota-onasi bilan baravar havo gimnastikasida, akrobatikada ishtirok etadi. Undan keyin Davlatova, uni ham mana kichkina qizi bor. Ular kuchlar bilan shug'ullanishadi. Manejda chiroyli o'zlarining xatti-harakatlarini ko'rsatishadi. Uni qizi ham ana shu kuchlar bilan bemalol ishlash qobiliyatiga ega. Otabek Husaynov boshchiligida she'rlar dasturi bor, she'rlar chiqib manejda o'ynashadi. Bizda dramaturgiyani yozib beradigan, orqonda yursang tushib ketmaysan, yo rolikda o'ynasang bunaqa qilsang xato qilmaysan degan yozib beradigan odam yo'q. Aktyor o'zi yaratish kerak, o'zi o'ylash kerak. Har doim tinmay o'zi ustida ishlab turib, yangi murakkab truklarni topish kerak.
2007 yildan beri shu sohada ish faoliyatim olib boraman. 14 yildan beri ishlayman. Dar sohasida va havo gimnastikasi bo'yicha ishlayman. Bizning kollektiv shu 17-18 kishidan iborat. Bu gruppani 10-tachaga yaqin nomeri bor. Har bayramlarda 5-6 ta nomeri ishlaymiz. Bundan tashqari chet el safarlariga borib turamiz. O'tda ham shu o'zimizni bilgan narsalarimizni tomoshalar ko'rsatib kelamiz. Qiziqadiganlar, o'rganish xohlaydiganlar ko'p, o'rgatamiz, lekin agar sport sohasidan bo'lmasa bu inson, bunga ancha-muncha vaqt ketadi, chunki noldan boshlanadi hamma narsa. Sekin astalik bilan cho'zib, oborib, ko'rsatib, o'rgatiladi. Agar odam o'zida qiziqishi bo'lsa, o'rganish chegap emas. Bu sohaga qancha yosh bo'lsa, shuncha yaxshidir, chunki oyoqlari hali qotib qolmagan bo'ladi, cho'zilish paylari yaxshi bo'ladi. O'sha paytda yoshligida bularni cho'zish osonroq bo'ladi. Qarigan sari, yoshi katta bo'lgan sari bu narsa qiyin kechadi. Toshkent davlat sirki bugungi kunda ham truppasini yosh ijrochilar bilan to'ldirib, o'z ish faoliyatini muvaffaqiyatli davom ettirmoqda. Uning eshiklari sirk san'at shaydolari uchun hamisha ochiq.